بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala ushbu sayyidul ayyom kunni barchamizga barakotli qilgan bo'lsin. Duolarimiz ijobat qilsin va mana shu minbardan turib aytilayotgan darslarga amal qilib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'zini quvonchi bo'ladigan farzandlarni tarbiya qilishida hammamizga muvaffaqiyatini bergan bo'lsin. Islomda farzand tarbiyasi deb nomlanadigan darsimizni bugun 27-si. Bugun inshaalloh ijtimoiy tarbiya haqida suhbat qilgan bo'lamiz. İctimai terbiye. Bu ota-onalarning mas'uliyat haqidagi darslar. Murabbiylarning mas'uliyat haqidagi darslar. Hammamizga ma'lum, inson ijtimoiy mahluq. Ya'ni o'ziga o'xshagan insonlarning orasida, o'ziga o'xshagan insonlarning orasida jamiyatda kun kechiradi. Alloh taolo uni mana shunday bo'lishligini xohladi. Bu odam balasi dunyoga kelar ekan, bu dünyada ömür keçirişlik için başkalarına muhtaç bo'ladi. Unga ham başkalar muhtaç bo'ladi. Mana şu cemiyette insan özüne o'rnini topsa, şu cemiyette ado qilish kerak bo'lgan vazifalarini chiroyli puxta ado qilsa, o'zi ham foydalanadi, odamlarni ham foydalantiradi. İnsanını yolg'iz o'zi kun keçirişligi bu aqlga sig'maydi. Alloh taolo odam bolasini ijtimoiy mahluq bo'lishini xohladi. Odamlar orasida yashaydi va har kuni imtihonga duch keladi. Odamlar bilan qilayotgan muomala imtihoniga duch keladi. Mana shu imtihon sababli agar chiroyli bu imtihondan o'tsa, chiroyli o'tsa yuksaladi. Mana shu muomalalar imtihonidan o'ta olmasa pastga qulaydi. Agar musulmon kishi dunyoga kelib mana shu odamlar bilan qiladigan muomalasini, jamiyat bilan qiladigan muomalasini Robbisini manhajiga muvofiq suratda amalga oshiradigan bo'lsa, albatta najot ketadi. Ikki dunyoda. Agar Robbisini manhajidan uzoq bo'lsa, o'zini havoyi nafsiga qarab kun kechiradigan bo'lsa, albatta bu ikki dunyoda bunday banda xor bo'ladi. Mana musulmon odamning hayotini avvalidan oxirgacha ibodat deyiladi. Estaizu billah. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ Allah Teala aytadi, cinlerine ham, insanlarına ham, menga ibadet kılıçları üçün yarattım. Demek insne ham, insanına ham, cinne ham, bu vücutke kelişedeki maksat Allah'ın kulçuluğu ibadeti. Buradalar, Müslüman adama hayatını başından ahirgeç ibadet deyimiz. Bu, urfi ibodatlar bo'lsin, namoz, roza, zakot, dinimiz buyurgan ishlar bo'lsin, xoh muomaladagi ibodatlar bo'lsin. Har qanday muomalasi ham musulmon odamni ibodat o'rnida bo'ladi. Endi oyoq kiyimingizni kiyib yetishligingizda payg'ambar alayhisolamning sunnatiga muvofiq kiyib yetsangiz ibodat, to'g'ri kiyib yetsangiz ibodat emas. Innamal a'malu binniyat. Hamma ovqat yeydi. Bismillah deb o'ng qo'li bilan yeb sunnatga muvofiq yesangiz, mana shu ham ibodat. Xuddi shunga o'xshagandek, odamlar bilan qilayotgan muomalamizda ham Rasulullohning sunnatiga amal qilsak, Allohning manhajini tatbiq qilsak va niyatimiz Allohga roziligi bo'lsa, albatta odamlar bilan qilayotgan muomalamiz ham ibodatga aylanadi. Kasbimizda, uylanishimizda, pul topishimizda, sarqilishimizda, xursandchilik yoki qayg'uli kunlarda Rabbimizi manhajga amal qildikmi yo'qmi? Mana shu narsa haqida albatta qiyomatda so'ralamiz. Ota-ona yoki murabbiy o'zi tarbiya qilayotgan bolani yoki farzandini qalbiga ijtimoiy tarbiya asoslarini joylashligi kerak bo'ladi. Modomiki bolalarimiz shu odamlar orasida kirib yashar ekan, jamiyat bilan bo'ladigan aloqalar haqidagi ilmga ega bo'lishligi kerak. Chunki bola tug'ilar ekan, to jamiyatga o'zi chiqib qo'shilingunga qadar ota-onasini quchoqida bo'ladi.
Hamma yo'g'ini ota-onasi qiladi. Doktorga borsa o'zi gapiradi. Biror bir kiyim olishni kerak bo'lsa ota-onasi qilib beradi. Qo'yingki, o'zini hech qanday tasarrufini amalga oshirmaydi. Jamiyatga birinchi bo'lib qo'shiladigan payti qaysi payt bo'ladi bolani? Bola bog'chasiga borganda. Bola bog'chasiga borgan paytda siz mana shu jamiyatga qo'shilishing uchun, bobolar qo'shilib ketish uchun qanchalik tayyorgarlik qildingiz, qanchalik qilmadingiz, mana shu bolalarning bog'chasidan bilinadi. Yoki bolalarning bog'chasiga bormagan bo'lsa, birinchi sinfga borganidan bilinadi. Xolamay qoladi-yu. Men bormayman maktabga deydi. Yig'ilib turib oladi. Demak, shunga tayyorlamagansiz. Tayyorlamagansiz, tayyor emas jamiyatga qo'shilib ketishlikka. Endi katta o'lgandan keyin u murakkablashib boraveradi. Dessatga borib aralash olmadimi dessatga kirib? Maktabga borib aralashib keta olmadimi jamiyat bilan? Endi katta bo'lgan sari shu sifat unda ziyodalashib boradi. Agar mana shu jamiyat bilan qiladigan muomalalar mana shuning bir asoslari, uslublarini ta'lim bermaydigan bo'lsak, bu farzandimiz jamiyatga chiqqanda o'zi baxtsiz bo'lib qoladi va boshqalarni ham baxtsiz qiladi. Allah azze ve celle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge Kur'an'ını nazil kıldı. Bu Kur'an'da menhec var, dastur var. Bu ailesi bilen kıladıkken muamalelerinin menheci, cemiyet bilen kıladıkken muamalelerinin dasturu. Bunu diye kıl, bunu diye kıma, o halal, bu haram. Eğer ana şu menhec bu işi kessek, özümüzden faydalanmamız adamlar da orası ekirgen de, adamlar hem bizden faydalanışar. Eğer odamlar bilan qilayotgan muomalamizda Robbimizni ko'rsatmasi bo'yicha ketsak, hech kim bizni yomon ko'rmaydi. Hech kim bizga dushman bo'lmaydi. Manfur, yoqimsiz bo'lmaymiz. Chunki bu koinotni yaratgan Al-Xabir, Al-Alim bo'lgan zotni manhaji bo'yicha ketsak, Alloh biladi bizni nima foydamiz, nima zararimizligini. Buni misol uchki, mashina haydab ketayotgan bir haydovchiga o'xshaydi. Agar shu haydovchi minib ketayotgan mashinasini, chiqargan zavodni ko'rsatmasiga rioya qilsa, 1. Yo'l harakat qoidalariga rioya qilsa, 2. Manziliga yaxshi yetib boradi. Chunki mashinani yasagan zavod mashinani xususiyatlarini biladi, shunga qarab talab qo'ygan va yo'l harakat qoidalari bor. Xuddi shunga o'xshagandek, lillahil masalul a'la. Shu koinotni, shu odamlarni yaratgan Parvardigorni ko'rsatmasi bilan muomala qilsak, zo'r bo'ladi hayotimiz. Demek ijtimoiy tarbiya juda ham muhim. Ijtimoiy tarbiyada bolalarimizga o'rgatishimiz kerak bo'lgan birinchi narsa nima? Taqvo. Allohdan bo'lgan qo'rquvni farzandlarni qalbiga joylashlik kerak bo'ladi. Agar jamiyatga chiqib aralashgan paytda farzandimiz Allohni buyurganini qilib, qaytarganidan qaytadigan inson bo'lib tarbiyalangan bo'lsa, bu odam albatta hayotda salomat bo'ladi. Astagfirullah billah. Yahdi bihillahu man ittaba rizwanahu subul assalam va yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nuri bi'izni va yahdihim ila siratin mustaqim. Oyat qaring. Sizlarga Alloh tarafidan nur, ochiq kitob keldiki, Alloh u sababli o'zining rizoligiga erishgan zotlarni najot yo'llarga hidoyat qilur. Allohni ko'rsatmasiga amal qilgan odam albatta najotga yetadi. Va o'zi izni irodasi bilan ularni zulmatlardan nurga chiqarur va ularni to'g'ri yo'lga hidoyat qilur. Bolamizni jamiyatga chiqarishlikdan oldin Allohning hududlarida to'xta. Alloh man qilgan ishga qadam qo'yma deb agar singdira olsak yoshligidan. Aytdi-ku, yosh bola 5 yoshgacha har qancha tushunchani olib oladi. Nima yaxshi, nima yomon. Mana shu tushunchalari biz tilda o'shnaqalari shakllanib bo'ladi. 5 yoshgacha. Inson Robbisini manhajiga ergashar ekan albatta salomat bo'ladi. Ko'chaga chiqib odamlar bilan muomala qiladi, kitobi sunnat bo'yicha omonlikda. O'zidan kattalar bilan muomala qiladi, kitobi sunnat bo'yicha omonlikda. O'zi bilan tenglar bilan muomala qiladi, kitobi sunnatga muvofiq omonlikda. O'zidan quyiroq bo'lgan odamlar bilan muomala qiladi, kitobi sunnatga muvofiq bu odam omonlikda. Ammo boshqalar esa
Başqalarda nima bo'lishini bilamiz. Puldorroq oldiga borganda boshqacha turadi, pulsizroq oldiga borganda yana boshqacha turadi. Kattalarning oldida boshqacha, kichkinalarning oldida boshqacha. Chunki bu odamda kitobi sunnat bilan muomala qilishlik degan ilm yo'q. Uni qo'lida andozasi yo'q. Ya ayyuhannasu inna xalaqnakum min zakarin va unsa va ja'alnakum shu'uban va qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallohi atqakum innallohu alimun khabir. Ey insonlar, dedi Alloh taolo Qur'onda. Dar haqiqat biz sizlarni bir erkak va bir ayoldan yaratdik. Odam va Havvodan. Hamda bir-birlaringiz bilan tanishinglar, do'stu birodar bo'lishinglar uchun sizlarni turli tuman xalqlar va qabila elatlar qilib qo'ydik. Millatlarning har xil bo'lishi, har xil bir millat vakillarini bor bo'lishligi dan hikmat lita'arofu, bir-biringlar bilan tanishishinglar va do'stu birodar bo'lishinglar. Endi qarang. Shu millatlarda, shu elatlarda Allohga yoqimliroq qaysinisi? Inna akromakum indallohi atqakum. Allohning huzurida taqvodorroq bo'lganinglar hurmatliroqinglar. Bu yerda arab hammadan ustun, ajamlar arabdan past degan emas. Bir kishining palon millat vakili bo'lganligi palon millat vakili bo'lgan boshqa kishidan balandligini belgilamaydi. Millati bu yerda muhim emas. Allohdan qo'rqadimi? Mana shu odam Allohga mahbub bo'laveradi. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجَ Kim Allah'tan korksa, o zat, o üçün barcha gam külfetlerden çıkar yolunu payda kılır. Qaytaramiz. Kim Allah'tan korksa, Allah bu bandaga her kandai gam, tashviş, müşkiladan çıkıp yetadigan yolunu körsatadi. Mana şu ayatı, hakikatini, mana şu ayatı, manasını tushuntirishlik üçün, to'g'rilagan kitob yozsa bo'ladi. Masalan, bir odam farzand tarbiyasida Allohdan taqvo qiluvdi, farzandi oq bo'lmadi. Farzandi boshiga ko'tardi shu otiyanani. Yana bir odam uylanishlikda, ayol tanlashlikda Allohdan taqvo qiluvdi, oilasi baxtli bo'ldi. Buzilib ketmadi oilasi. Pul topishda bir savdogar taqvo qiluvdi, tijoratidan barakat topdi. Bankrot bo'lmadi. Allohga iymon keltirgandan keyin qilayotgan har bitta ishida taqvo qilgan odam ikki dunyo saodatiga yetadi. Mana biz farzand tarbiyasi haqida gapiryapmiz. Ijtimoiy tarbiya haqida gapiryapmiz. Bola tarbiyasida taqvo qilsak, bolalarimiz ko'zimizni quvonchiga aylanadi. Bizni boshida ko'taradi. Qilib bersak ham dunyosini, qilib bera olmagan bo'lsak ham. Ammo faqatgina uyi, mashinasi, uylab qo'yishi, tijorati, dunyosini ila o'ylab taqvo qilmasdan yashagan ota-ona nima qilib berib qo'yishlar menga sizlar? Ko'p aytamiz-a? Bu qoidagi loy chekka olib chiqib qo'ydinglar. Voy ablah. Bu chek qilib uy solib beribdi hali bunga. Ko'chasini asfalt qilib bermabdi-da, shuni sizga xavf bo'lyapti. Yani aksincha agar Allohni tanitib, taqvo bilan tarbiya qilganida bu bola nima deradi? Ko'p aytamiz. Dada siz ishladingiz, yetadi, bo'ldi, mehnat qilmang, namozingiz o'qing, bir jo'ralaringiz bilan bir ulpachiligingizni qiling, Qur'oningiz o'qing, ishni bizga qo'yib qo'ying deb boshiga ko'taramidi? Ko'tararadi. Agar taqvo ustida turib tarbiya qilganida bolasini, otam jannatni bitta eshigi, onam jannatni bitta eshigi, men bularni ehtiyot qilishim kerak degan narsa bo'lamidi? Bolani sizi üstüzdeki terbiye hakkını berganingizda farzand sifatida sizi ota-ona haqqingizni bergan bo'lar edi. Taqvodor mu'minning hayoti osuda va osoyishta bo'ladi. Odamlar bilan muomalamizda, jamiyat bilan qilgan muomalamizda taqvo qilishimiz bizni Allohning roziligiga olib boradi. Mana hayotda muammo juda ham ko'p. Siyosiy muammo, iqtisodiy muammo, ijtimoiy muammo, sihhiy salomatlikka taalluqli muammo, hammasichi
bitta arqonga baylasa bo'lar ekan. Sababi bitta ekan. Bitta arqonga hammasini tortib qo'ysa bo'lar ekan. Bu odamlarda hamma mushkulalari, deyarli hamma mushkulalari o'ziniki bo'lmagan narsani olmoqchi bo'lganligidan kelib chiqar ekan. O'zi haqli bo'lmagan narsa, o'ziniki emas bo'lgan narsani qo'lga kirataman degan paytda mushkulalar kelib chiqar ekan. Haq egalarining haqqini berishni xohlamaganda mushkula kelib chiqar ekan. O'ziniki bo'lmagan narsani olish va haqlarni egalarga bermaslik. Demak, bolamizga yoshligidan hamma muammolardan qutulish yo'lini o'rgatmoqchi bo'lsak, aytaylikki, o'zingniki bo'lmagan narsani olma, haq egasini haqqini ber. Ya'ni nima qil? Nima qil? Taqvo qil. Taqvo qil. Ehtiyot bo'l. Nimadan? Allohning g'azabidan. Allohni norozi qiladigan ishdan ehtiyot bo'l. To'g'rida, to'g'rida. Masalan, yo'lga mashina qo'yib qo'yapsizlar. Sizniki emas, u yerga mashina qo'yish. Sizga haqqingiz emas u. Ketdi problema. Orqasiga bittasi qo'ydi, qo'ydi. O'shinga borib taqalyaptimi? Sizniki emas-da bu yerga qo'yish. Sizga haqqingiz yo'q bu yerga qo'yishlikka. Bu ko'chani haqqi. Ko'chani haqqini bermasdan olib oldingiz. Mushkula. Demak, farzandingizga yoki siz ta'lim berayotgan shogirdingizga birinchi o'rinda Allohdan taqvo qilishni o'rgating. Allohning hududida to'xtashlikni o'rgating. Bu narsa harom, bunisi mumkin emas, bundan ehtiyot bo'l. Agar shunday qilinsa, albatta xayriyat bo'ladi. Endi mana shu haq egalarini haqqini bermaganlar o'ziniki bo'lmagan narsalarni o'ziniki qilib olganlarda oqibati nima bo'layotganligini hayot hammamizga ko'rsatib turibdi. Haddidan oshganlar, o'ziniki bo'lmagan narsani olganlar, haq egalarini haqqini bermaganlarni nima oqibat topayotganligini hayotda ko'rib turibmiz. Agar odamlar bilan qilayotgan muomalamizchi pala-partish bo'lsa, dastursiz, qonunsiz, manhajsiz, programmasiz bo'lsa, odamlar o'rtasida muammolar to'lib toshib ketadi. Allohdan qo'rqish degan dastur asosida bo'lish kerak bir-birimiz bilan qilayotgan muomalamiz. Masalan, odamlar Allohdan qo'rqmay bir-biri bilan muomala qilsa, o'rtasida albatta mushkula kelib chiqadi. Sotma-sot yurishadi. Ona sotga beradi, u sot hukmiga rozi bo'lmaydi. O'zi ikkita odam u muomalasini kelishib olsa bo'lardi Allohdan qo'rqishlik asosida. Bittasi o'lib ketguncha bu sotma-sot ketaveradi. Vaqti ketadi, moli ketadi, umri ketadi. Agar bir-birimiz bilan qilayotgan muomalamizni taqvo hal qilsa, o'rtamizdagi muomala taqvo asosida bo'lsa, bitta domla bilan haq qo'ysa bo'ladi. Endi bu mu'minlarga tegishli narsa. Mu'minlarga tegishli narsa. Nimaga odamlar orasida shunga muammolar ko'p bo'ladi? Javob aniq. Allohning manhajidan chiqib ketgan ular. Ikkilamaysa bo'ladi. Yer yuzida bir mushkula borki, buni sababi gunoh. Ma asaba min musibatin fa bima kasabat aydikum va ya'fu an kathir. Alloh aytayapti. Nima musibat kelsa boshingizlarga qo'linglar bilan qilgan ish tufayli keladi. Qaytarib aytamiz. Boshingga qanaqa mushkula kelgan bo'lsa, o'zing qilgan ish gunoh tufayli bo'ldi. Yunus alayhisalom balig'i yutib yubordimi? Yutib yubordi. Nimaga yutib yubordi? Allohdan ruxsatsiz Naynavo ahlini tashab chiqib ketdi. Payg'ambardan xato sodir bo'ldi, Alloh taolo baliqni yuttirib yubordi. Musulmonlar Uhudda mag'lub bo'lishdimi g'alabadan keyin? Mag'lub bo'lishdi. Nima sabab bo'ldi? Itoat qilmadilar kamonchilar. O'shuning uchun mashinangiz biriga olib borib urdingizmi? Nima mushkula bo'lgan bo'lsa, nima muammo bo'lsa, plyonkanimdek orqaga qaytaringda. Nimadir qilgansizda? Bejiz bo'lmaydi. Onangizni xafa qilib chiqdingiz, otangizga tikka gapirdingiz, otangizni, onangizni norozi qilib futbolga bordingiz, ketdi oyoq. Yana nima yo'na bo'lyapti-ki, bir ehson qilib yuboraylik. Chiqarib yuboraylik. Shu
tavarımız kelmayapti vaqtiga. Yo ispis chiqarma. Sen günah qilma banda. Sen bu yerda haromni qilib qo'yding. Yoki farzni qilmoding. Farz bilan haromga beparvo bo'lib nafil qilayotgan odamni nafillari qabul bo'lmaydi. Yana qaytaraveramiz. Xotinni tarbiyalash, bolani tarbiyalash farz edi biz yelkamizda. To'g'rimi erkaklar? Farz qop ketsa, harom qop ketib turib, nafil bilan shug'ullanayotgan odamni nafil qabul bo'lmaydi. Demek her bitta muammo, her bitta müşkülenin arkasında günah duradı. Endi günah kılıçlığı da arkasında nima duradı? İlimsizlik duradı. Nafs deyiş mümkün, doğru. Eğer bana şu günahı kısız, akıbatı nima buluşudan haberdar bulsayız, kımıyorsunuz şunu. İki metre kızılı yürüyorsunuz, düşünmediyiz, lakin bildiyiz, pravadan iş yapı varadı. Şu kıyan işinizi akıbatı nima buluşudan bilseyiz, kımıyorsunuz, hud düşünce hoşa geldik. Siz qilayotgan gunohni oqibati nima bo'lishidan xabardor bo'lsangiz, gunohdan tiyilasiz. Gunoh bo'lmagandan keyin mushkula bo'lmaydi. Ildizi nimaga borib taqilyapti? Ilmsizlikka. Johil, ilmsiz odam unga dushmani ham qila olmaydigan yomonlikni o'zi-o'ziga qilib oladi. Adovun aqilun xayrun min sadiqin jahilin. Hikmatni qarang. Ahmoq do'stdan ko'ra aqlli dushman yaxshi. Hamma narsadan avval bilishimiz kerak bo'lgan haqiqat shuki, inna akromakum indallohi atqokum. Sizlarni Alloh huzurida eng hurmatliingiz taqvodorrog'ingiz. Demek birinchi aytadigan gapimiz ijtimoiy tarbiyada bolalarni qalbiga taqvo degan narsani joylaylik. Allohdan qo'rquv degan urug'ni ekaylik. Shunda bu farzandlarni ko'zimizni quvonchiga aylanganiga inshaalloh guvoh bo'lamiz. Endi avvalambor bu taqvo degan narsani bolalarga o'rgatishlikdan avval o'zimizda bo'lish kerak bu taqvo sifati. Aytganmiz, amaliy suratda berilgan dars 100 ta mavizadan foydaliroq bo'ladi. Qaytarib aytamiz. Amali suratda berilgan dars 100 ta mavizadan foydaliroq bo'ladi. Masalan, saratonda roza kelyapti mana. Issiq. Kun uzun. Mana shu kunda taqvo qilganingizni bolangiz ko'rsa, albatta siz yergashadi. Savdoda adashib xaridor ko'proq pul berib yubordi. Nima qilasiz? Qatar berasizmi? Buni bolangiz ko'radi, o'rganadi. Do'koningizga bir nomahram ayol kirib qoldi. Yolg'iz turgan paytingizda. Nima qilasiz? Tikilib qarab turasizmi yoki ko'zingizni olib qochasizmi? Demek amaliy suratda biz taqvoni o'zimiz ko'rsatishimiz kerak. Taqvo nima? Taqvo seni buyurgan yerida Robbing ko'rishligi va seni qaytargan yerda ko'rmasligi. Taqvoning ta'rifi. Taqvo haqida juda ko'p darslar bo'lgan. Qisqacha to'xtalib o'tib ketamiz. Qur'onda 300 dan ortiq o'rinda taqvo haqida so'z ketadi. 300 dan ortiq. Taqvo nima? Allohning g'azabidan, azobidan qo'rqish. Unga osiy bo'lishdan, uni manhajidan chiqishdan, uning hududlarini buzishdan qo'rqish. Ikki dunyoda ham, shu dunyoning o'zida ham taqvodor odam saodat topadi. Farzand solih bo'lish uchun uni qalbiga taqvo urug'ini ekishimiz kerak. Bolam, bunday qil, bunday qilma. Mana bunday qilsang Robbing sendan rozi bo'ladi. Mana bunday qilsang g'azablanadi. Taqvodor bo'lsang saodatli bo'lasan. Umar ibn Xattob roziyallohu anhudan Ubay ibn Ka'b so'radi. Taqvo nima? Xalifa javob berdi. Tikonlik yo'ldan, ko'chadan yurganmisan? Ha, yurganman. Qanday qilib yurgansan? Juda ham ehtiyot bo'lib yurganman. Mana shu taqvo bo'ladi. Tikonli ko'chadan yalang oyoq ketayotgan odam qadamini yerdan uzmaydi. Qayerga qo'yishini ko'rmasdan turib. Chunki uzib olsa tikanni suyga qo'yib qolishi mumkin. Shuning uchun oyog'ini ko'tarishdan burun ko'rib oladi qayerga qo'yishini. Mana shu taqvo dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam
At-taqva ha huna deb o'zini muborak ko'ksiga ko'rsatdilar. Taqvo mana bu yerda bo'ladi. Taqvo mana bu yerda bo'ladi. Kunduzi mashina haydagan shofir bilan kechqurun mashina haydagan shofirni mashina haydashida farq bo'ladimi? Qaysinisi qiyinroq? Allohning buyrug'ini bajarishga bo'lgan kuchli rag'bat hamda bandaning qalbiga berilgan nur mana shu taqvo bo'ladi. Bu nur bandaga haqni haq deb, botilni botil deb ko'rsatadi. Taqvodorlarning hayotidan ayrim misollar. Taqvoga ayrim namunalar. Imom G'azzoliy o'zini Ihyo ulumuddin kitobida shunday bir rivoyatni keltiradi. Yunus ibn Ubayd solih kishilardan edi. Kiyim savdosi bilan shug'ullanardi. Uni do'konida har xil qiymatdagi kiyimlar bor. 400 dirham, 500 dirham, 200 dirham, 100 dirham, 50 dirham. Bir kuni masjidga ketyotib, o'zini jiyanini do'konga qoldirib ketdi. Ketdi. Do'konda turgan jiyani uni oldiga bir arobiy keldi-da, "Menga 400 dirhamlik kiyimni ko'rsatchi" dedi. Haligi bola 200 dirhamlik kiyimni ko'rsatdi. Arobiyga ma'qul keldi. 400 dirhamga oldi. Kiyimni ko'tarib ketayotdi, masjiddan qaytib kelayotgan Yunus ibn Ubaydga duch keldi. Yunus qarasa, haligi qo'lidagi kiyim arobiy edi. Uni do'konidan olingan. To'xtatib turib, "Birodar, qanchaga oldingiz?" dedi. 400 dirhamga oldim. "Ya buni narxi 200 dirhamdan oshcha emas. Yuring, do'konga qaytarib bering egasiga" desa, arobiy, "Bizning yurtlarimizda 500 dirham bu. Men o'zim rozi bo'lib oldim" dedi. Yunus aytdi, "Men bilan birga yuring" dedi. Albatta, dindagi nasihat, nusx, boshqalarga yaxshilikni ravo ko'rishlik dunyo va undagi hamma narsadan ko'ra afzal dedi. Yetalab o'zini do'koniga olib keldi. 200 dirhamini qaytarib berdi. Keyin jiyanini ma'lumot qilib, "Uyalmadingmi? Allohdan qo'rqmadingmi? Ikki barobar ham qimmat sotasanmi?" dedi. "Musulmonlarga bo'lgan nasihating qayerda qoldi?" Ya'ni nasihat deganda musulmonlarga o'zingga ravo ko'rgan narsani ravo ko'rishing. Jiyana aytdi, "Vallohi rozi bo'lib oldi, amaki" deyapti. Nima qilsin endi bilmasa u? Zapchas purishlar, telefon purishlar, umuman shunaqa bir odamlarda hammasi xabardor bo'lmaydigan narsani sotayotganlar. Ichidagi navoratiga qarab turib, nima qilinadi telefon ham haligi. Usti bir xil olaveradi. "Rozi bo'lib berdi" deydi. "Ha, rozi olib berdi, chunki bilmadi-da." O'shuning uchun shariatda bilmagan odamni kuyishi yo'q. Rozi olib bergan bo'lsa ham sizga harom keyingi ikkinchi qismi. Chunki 200 so'mlik narsani siz 300 so'mga, "U tili bilan aytdi, rozi bo'ldim" dedi. "Bilmaganligidan rozi bo'ldim" dedi. Shuning uchun taqvo qilinglar ukalar, akalar, savdogar birodarlar. Yunus aytdi jiyaniga, "O'zingga ravo ko'rmagan narsani unga ravo ko'rdingmi?" dedi. Taqvo shunday bo'ladi. Taqvo shunday bo'ladi. Musulmon savdogar aldamaydi, xiyonat qilmaydi. Allohning roziligi bu banda uchun dunyo va undagi hamma boylikdan ko'ra qadrliroq bo'ladi. Qo'shib yuboraylik mana deydi. 100 karobkani ichib 1 karobkani mo'lib ketaveradi. Yig'ishtir deydi. Yig'ishtir deydi. Abdulloh ibn Dinor aytadi. Abdulloh ibn Dinor aytadi, "Umar ibn Xattob bilan Makkaga qarab chiqdik. Yo'lda dam olgani to'xtadik. Shu payt oldimizga bir cho'pon balandlikdan qo'yladi haydab kelib qoldi. Xalifa unga qarab tanimayapti bu cho'pon xalifani. "Ey cho'pon, qo'ylardan bittasini bizga sotmaysanmi?" dedi. Cho'pon, "Men mamlukman" dedi. "Qulman. Xo'jayinni qo'y" dedi. Xalifa uni sinab, "Sayyidinga borib turib, bo'ri yeb ketdi deb qo'yasan" dedi. "Yo'lini topib beryapti." Cho'pon, "Sayyidimni oldarman. Allohnichi" dedi. Ana birodarlar, mana shu taqvo. Hech kim bilmagan, hech kim ko'rmagan joyda Allohdan qo'rqishlik. Fa xalafa min ba'dihim xalfun adau ssalata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Alloh aytadi Qur'onda, "So'ng ularning ortidan namozni zoyi qiladigan va shahvatlariga beriladigan kimsalar o'rinbosar bo'ldilar.
Endi u o'rinbosarlar albatta yomonlikka, ya'ni yomon jazoga yo'l qo'ydilar. Qarang, salaf solihinlar shunday bo'lgan ekan. Avvalgilar taqvoni moli dunyodan afzal deb bilgan ekan. Bilgan ekan. Hozirgilar moli dunyoni taqvodan afzal deb biladi. Avvalgilar azizlikni taqvoda deb bilgan ekan. Hozirgilar azizlikni molda va mansabda deb biladi. Avvalgilar molini, mansabini taqvodi yo'lida xizmatga sarf qilgan ekan, hozirgilar esa taqvosini moliga va mansabiga sarf qilayotganligini ko'ryapmiz. Sutga suv aralashtirmoqchi bo'lgan onaga qizi nima deb javob bergan edi? Umar ibn Xalifa, Umar ibn Xattob bunday qilmanglar degan-u desa onasi, bolam, Umar ko'rmayapti-yu bu bizni qilayotgan ishimizni. Qiz aytdi, onajon, agar buni Umar ko'rmasa, Umarni Robbis ko'rib turibdi-yu. Farzandlarning ijtimoiy tarbiyasida biz bugun aytgan birinchi narsa, farzandlarning qalbiga Allohdan bo'lgan taqvo urug'larini ekishligimiz kerak. Bolalarimizga taqvo degan sifatni o'zlarida kasb qilishiga yordam bersak, farzandlarimiz inshaalloh ko'zimizni quvonchi solih farzandlar bo'ladi. Aqulu qawli hada va astagfirullah li va lakum. Assalomu alaykum va